Ko'ringlar-chi, 2010-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 oq ranglisidan tinig'idan so'raganlar uchun layklar bilan qo'llab turinglar do'stlar. Nexia 1 ishqibozlari uchun diqqatni shoshilmasdan ko'rsatishga harakat qilamiz. Marhamat. Nomerlarni oldiga kamizni donus qidirganlar uchun nomerlar xullas aloqaga chiqib o'rasizlar. Savdosini kelishtiringlar. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Sardorbek o'z YouTube kanalida sizni yana ko'rishib turganimdan xursandman. 19 dekabr sanasi bilan do'stlar, Qarshi Nasab avtomobil bozoriga yetib kelganmiz. Ajoyib rolik bo'ladi. Bizni layklar bilan qo'llab turasiz degan umiddaman. Do'stlar, bugun birinchi qismda Nexia 1 narxlari chiqadi. Keyin hafta davomida esa boshqa Matiz, hammasi Tico ham chiqardik, Damas hammasini hafta davomida roliklarni kuzatib borishingiz mumkin. Bitta layk muhimi poddeshki uchun kanalimizda kim mehmon bo'lsa, bizni birinchi marta kuzatayotgan bo'lsa, ekranda o'ng tomondagi qizil podpisatsiya tugmasini bosib obuna bo'lib qolasiz. Chunki ko'plar bizni obuna bo'lmasdan kuzatyapti. Xullas do'stlar, layklar bilan qo'llab turinglar, biz esa boshladik. Qarshi mashina bozori yomg'irli kunda kelib syomkalarni qildik. Mehnatimizni qadrlasa degan umiddaman. Boshladik do'stlar. Assalomu alaykum, Sog'sog' internet magazinida narxlar yana ham arzonladi. Milokstor 800 rubldan sotyapmiz. Saminova semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 ming rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik, hozirgacha Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi, Rossiyada o'zim oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi, butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joynamozlar ham juda kachisini. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib sizni nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkilanib o'tirmang, bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. Ruchkalik xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligi kerakli hamma narsalarimiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Do'stlar, hurmatli obunachilar, 19 dekabr sanasidan Qarshi mashina bozoridamiz do'stlar. Ajoyib rolik bo'ladi, Nexia 1 ishqibozlari uchun maxsus rolik. Hafta davomida boshqa video roliklar ham Qarshi mashina bozoridan chiqib boradi. Kanalimizda kim mehmon bo'lsa, bizni birinchi marta kuzatayotgan bo'lsa, ekranda mana o'ng tomonda podpisatsiya qizil rangdagi obuna bo'lish bor. Ana shuni bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani yoqasizlar va biz chiqarib borayotgan video roliklarni hafta davomida o'tkazmasdan ko'rasizlar. Bu qismda hozir Nexia 1lardan ko'ramiz. Yili yangilari bor, hammasi bor. Xullas 2007 ekan yili birgalikda ko'rib o'tsak bu mashinani. Xo'p, balon qismlariga e'tibor qilasizlar. Motor donus 1.5 ekan, gidravlika bor, 5 konditsioner faqatgina. Ma'lumotlari mana 2007 metani bor. Shoklarni ham ko'rishingiz mumkin. Tomonda o'z egalaridan qo'shimcha ma'lumotlarini so'rab bilaveramiz. Orqa yon tomonidan ko'rinishlari boshlanadi. Probegi qancha ekan aka? 162 ming kilometr probegda. Kraska joylari qanday bo'ldi? Kraskasi toza, tekshirib, ustasi bilan ko'rishaversin. Mashina qayerdagi ekan aka? Yakkabog'. Yakkabog' tumanining mashinasi. Xo'p, narxini qancha so'raymiz aka? 6.5 ming savdosi bor. Qanchani ko'rdi bu? Berilmagan narxi. 6 mingga berilmagan. 6 ming narx sanadi? Yo'q a. Variant yo'llari. Faqat naqdmi yo? Bo'l, telefon raqam bering aka. 90lik. 885. 2993. 2993. Bagajlikni ochib o'ring, bagajni ko'raveringlar shuni. Bozor bersin aka. Xo'p, taglari metan bor, 80talik. Qaysidan aljoda? Sardorbek o'zi aka. Marhamat. Nomerlarni oldiga kamizni donus qidirganlar uchun nomerlar xullas aloqaga chiqib o'rasizlar. Savdosini kelishtiringlar. 2001-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Nexia 1 bilan davom etamiz do'stlar. Layklar bilan qo'llab turinglar. Ajoyib rolik bo'lmoqda. Qarshida yomg'ir yog'moqda ozgina. Mashina bozorida bugun odamlar anchagina kam nisbatan. Xo'p, sonus trambulyor motorda gidravlika bor, 5 konditsioner. Metani nechtaligi ekan? 100talik koreyski metan. 100talik koreyski metan. Hadoy, motorlarda xarajatlari qanday ekan mashina? Motor qilindi. Remont qachon bo'ldi endi? 2 oy oldin motor qilindi. 2 oy oldin remontni qo'lga qilsangiz, yog' yeyish odatlari umuman yo'q-a? Xarajatli chiqarib bu ham bo'lmasa. Salonlarchi, bunlar knopka, sizningga chexollar bor ekan. Rezin tashlangan polik yo'q. Orqalari bilan hammasi salon qismi yaxshi. Orqa tomonidan ko'rinishini ham ko'rishinglar mumkin do'stlar.
metani bor. Ustalik dedik, taglari. Kraska joylar qanday mashinani aka? Kraska. Polnimi sepilganmi? Almashib, udarlar. Qaysi eshik oldi orqa? Bo'l va shofir tomonni eshigi almashgan. Qolgan joylar detal o'zida. Suyaklar oldi orqasi butun tekshirib ko'rish o'rsin-a. Qayerdagi mashinaga? Chiroqchini mashinasi. Qancha so'rayapsiz narxini? 45 deyapsiz. 45 so'rayapsiz. Endi qanchani ko'rib bermadingiz buni narx chiqib? Ha, chiqqan yo'q. Hali yo'q, ha? 40 dan pastiga xudo xolasa. Naqd bo'lsa. 40 dan pastiga bo'lmaydi. 40 o'zlari atrofiga, o'zining atrofiga kelishamiz. Variant qilib beramizmi aka buni? Variant. Naqdiga faqat. Telefon raqamingiz aka? 94 kodi bilan 524 95 75. Hurmatli obunachilar, marhamat ko'ringlar, ustasiga ko'rsatib savdosini qilaverasizlar. Nexia 1 tekshirib olaveringlar. Ko'ringlarchi, 2016-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 oq ranglisidan tinig'idan so'raganlar uchun layklar bilan qo'llab turinglar do'stlar. Nexia 1 ishqibozlar uchun diqqatni shoshilmasdan ko'rsatishga harakat qilamiz. 2006 Sonus Trambler motorida gidravlikasi bor. Beskansalar. Metan nechtalik ekan aka? Ustalik metani bor. Bitta simmani ugal bittasi suv kartochkaga qilib berdim uni oldim vaqt qo'ydi menga berdim olib o'rdi ho'p solishtiram bilan aytib o'tdik metanni so'radik shoklarini ko'ramiz ho'p obshipkalariga o'yinlar knopkada denis jihozlari bor brizi 30,000 km probegi bor nexekka salon qismi yaxshi turibdi orqa yon tomondan ko'rinishni ko'rishinglar mumkin. Metani bor ekan. Tak qismlarini ko'rasizlar. Kraskalar qanday ekan? Kraska yo'q, hisob aka, albatta betmoq. Shu yerda. Mana shu ikki tomonda betmoq bor. Qolgan joy radno, tekshirib ustasi bilan kelishaversin. Xo'p. Qancha so'raymiz narxini? 60 savdosi bor. Qanchani ko'rdi bu berilmagan narxi? 55 ga beraman. 55 naqdiga yo'q-a? Variantga chiqaramiz yoki naqdmi faqat? Lekin etlar generalni bo'ladimi? Bo'lsa generalni xohlasa olib chiqib qo'yasiz. To'liq afirmat qilsin. U o'zining nomini ko'rsatsin. Mashina o'z nomingizda muammosiz dokumentlari. Mashina qayerdagi ekan aka? Xorazmni mashinasi. O'zingiz yerdanmi? Yerdan. Qarshini boshqaradi. Qarshi shahardi mashina olib kelgan yerdagida endi. Telefon raqami aka? 91 320 91 458 57 37 57 37 57 37. Akalar, marhamat, nomerlarni oldik, aloqaga chiqaverasizlar. Hurmatli obunachilar, Nexia 1 ni tinig'i, ya'ni eng so'nggi chiqqanlardan 2008 ga qiziqqanlar bormi? Birgalikda ko'ringlar, ajoyib sastayanida. Xuddi mana shunday holat. 2008 birgalikda ko'rib o'tamiz. Balollar. Yaxshi. 2008 Donus 1.5 prostoy gidravlika kondisioneri yo'q, metani bor. Metan nechtalik aka? 90 talik metani bor. Ishlar qanday motor xadovlida aka? Yangi. Chotki. Yangi. Balonlar ko'rdik, yangi. Xarajat yo'q ha, motor xadovlida. Bir so'm xarajat qilmaydi o'g'on odam. Ishlari. Xo'p, ichlari prostoy, sizlar radnoy, brizi 2000 km probeg tablo ko'rsatyapti. Orqa tomonlarimiz, salon qismi yaxshi turibdi. Ko'rib baho berasiz o'zlaringiz ham. Nexia 1 ishqibozlari ko'rasizlar. Kraskalar qayerdagi mashinaga? Kraskasi yo'q. Tekshirib ustasi bilan kelishaversin, ha? Qayerdagi mashinaga? Beshga. Beshga o'zimizdan, shu yerdan. Ko'rmoqchi bo'lganlar bo'lsa shu atrofdan borib ko'rishlari ham mumkin. Kraskasi toza, narxi 60 savdosi bor. Qanchani ko'rdi endi aka bu? 52 ming. 52 so'rashdi, bermadingiz. Naqdiga 52. Endi bir ikki so'm qo'shib naqd sanasa pulni ustiga qo'shib ketadi-ya? Yoki variant yo'llari, ajdanagacha. Ajdanaga ham naqdga. Naqdiga faqat. Dokumentlar generalni qilib beramizmi? Farqi yo'q, muammosiz.
Bo'ldi, aka, telefon nomerni bering. 93 93 931 76 56. Bozorni bersin aka, charchamang. Marhamat, nomerni oldik akamizni. Aloqaga chiqib, savdosini qilaverasizlar. Sardorbek o'zi aka. Ha, Sardorbek, nima qilamiz, yaxshi. Rahmat, rahmat. Qo'yaramiz o'zingizga, chiqamiz. E'tiboringizga rahmat aka. Nima? Mashina narxi qizib bozorga ham qilgan edingiz-da? Har hafta chiqaramiz. 212-ni. Ko'p tomosha qilamiz, Sardorbek o'zingiz desam chiqib kelasiz. Rahmat aka, e'tiboringizga. 2008 aka, mana bu Nexia 1. Birgalikda ko'rib o'tamiz. Sonus tramblyor, propan gazlari bilan birgalikda. Xo'p, balon qismlari. Salon ko'raylikchi. Adashmasam 2 haftam oldin bu mashinani ham qo'ygandik, hali sotilmabdi. Toza, lekin kraskada adashmasam 155 000. Ichlarichi tepalari bilan oldindan bir qo'ygandik. Xullas, ko'ramiz. Mashina tiniq turibdi. Nexia 1 ning qora buferligini ishqibozlari ham juda ham ko'p. Hamma tomonlari ham ochib qo'yilgan, ko'rib tekshirish uchun albatta. Orqa tomonidan ko'rinishi mashinani. Bunda kraska qanday ekan aka? Kraska. Uchta eshikka bir qarich, bir qarich. Uchta eshikka bir qarich, bir qarich ketni qolgan joyi detal o'zida shunday ham almashmagan. Tekshirib ustasi bilan kelishib o'rsin. Propan. Xo'p. Narxini aka? Narxi 63. 63 savdosi bor. Qanchani ko'rdi bu? Tanish bilish qo'ni qo'shni bermaganingiz. 60 ning patologi. Eng patologi 60 ga chiqdi ham yo'q, ha? Qo'shsangiz, raznisni o'zgina qilib qo'ysa ketadi. Variant yo'llar qilib beramizmi? Barter bor, variant yo'q. Barter nima mashinaga? Shu davoy. Barterga kelishsa bo'ladi. Telefon raqamingiz? 91-lik. 257. 24. 24, 24. Bunisini yil nechchi ekan? 2005. Xo'p, 2005 oq ranglisidan Sonus tramblyor motori. Luks ekan, gidravlika kondisioner, propan bunda ham. Bunisi ham propan, bunisi ham propanda, gazlar. Bunda xarajatlar bormi aka, motor haydovchi ishlar? Yo'q, umuman xarajati yo'q mashinaning. Obshipkalari, o'yinlar knopkada, sdena holatlari 157 000 km ko'rsatyapti. Orqa tomonlari bilan saloni yaxshi, xullas. Propan gazi bor. Kraskalar aka bunda. Kraskasi 4 teshik pasi sibil molding pasi. Qolgan joylar toza, tekshirib ko'rishaveradi. 58 dan. 58 dan kami bor-a? Bu qanchani ko'rdi aka? Xo'p, kelishtirib. Variant yo'llar aka. Variant yo'llar. Barter bor-da. Bunda ham barter bor-a? Telefon raqamingiz aka, qaytaravering. 91-lik. 91-lik. 257. 257. 24-lik. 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 Bozorni bersin aka, charchamang. Xo'p, akalar, ko'ringlar. Ikkita mashina birdaniga tekshirib ko'rishaverasizlar ustasi bilan birgalikda. 2005 ekan navbatdagi Nexia 1imiz, do'stlar, ko'rib o'tamiz. Layklar bilan poddashka qilib turasizlar. Yomg'irli havoda o'zgina mehnatimizni qo'llab-quvvatlasa degan umiddamiz. Xo'p. 2005 Sonus tramblyor, gidravlika bor, diskansioner, metan nechtalik ekan aka? 100-talik metani bor. Delcor akkumulyatorlar. Haydovoy, motorlarda ishlar aka? Haydovoy, motor bor. Xarajatlar yo'q-a? Yo'q. Yoqilg'izni solib, haydab olish kerak faqatdan. Yon tomonidan ko'rinishi Nexia 1 ning oq ranglisidan so'raganlar ham ko'p. O'z ko'plar endi oq rangi. O'yinlar knopkada sdena holatlari 133 000 tablo ko'rsatyapti. Orqa tomonlari salonlari, tomonlari. Shunki ham bo'lgan eshiklarni yopilishdan adashmasam. Hozir so'raymiz. Uylaridan. Metan holati.
Bu tomonlar to'liq ochib qo'yishdi, mana ko'rib tekshirish uchun. Endi klientlarga yaxshiroq qulayroq bo'lishi uchun. Mana bu tomonlari to'liq ochib qo'yilgan. Egalaridan ma'lumotlarni qo'ldan kelgancha olamiz. Kraskalar qanday ekan aka? Qaysi tomonda eshik bor? Xotir tarafdagi eshik bor. Xo'p. Qayta kirilsa bor. Orqa kirilgan. Shunday ham. Kirilgan, sepilgan. Kirilgancha sepilgan. Hamma detallar o'zida shunday ham. Hech o'tmaydi. Almashgan joylari yo'q. Moshina qayerda kelgan aka? Buxoro. Buxoro moshina o'zi sherdan endi. Xo'p bo'ladi. Dokumentlarda muammolari yo'q umuman. Narx aka? Narxda 55 deyapmiz. 55 savdosi bor. Qanchani ko'rdi bu endi? Sotilmagan, narx bo'lgan. Birinchi hafta bu. Xo'p bo'ladi. 50 dan pastlariga narx 50 dan atrofida. 50 dan balandroq bo'ladi. 50 dan 50 ga qo'shsa xullas narx sanasa ketadi. Variant qilib beramizmi aka buni? Variant qissa vaqt bo'lsa bo'ladi. Ajdaniga kutib turasiz. Maksimal qancha vaqt? 30 bersa, 2-3 oyga bo'ladi. Ha, 30 millionni hozir sanab, 2-3 oyga qolganini zo'ramansa, kutib tura olasiz. Telefon raqamingiz aka? 91 322 222 21 20. Bozor bo'lsinaga charchamang. Akalar, marhamat, 30 million puli bor odamga berib yuboringlar aka. Qolganini 2-3 oyda zo'rasizlar. Marhamat, ko'ringlar nomerlar ekranda.